Yangi va zamonaviy ko'rinishdagi maktablarning barpo etilayotgani. Umuman mamlakatimizda bugun maktab ta'limiga qaratilayotgan katta e'tibor albatta o'z samarasini beradi. Chunki maktab nafaqat ta'lim, balki tarbiya maskani hamdir. Maktabda va oilada yaxshi ta'lim va yetarlicha tarbiya olmagan bola esa kelajakda jamiyatda o'z o'rnini topishda qiynalishi, turli qindg'ir yo'llarga yurib jinoyatga qo'l urishi ham mumkin. Navbatdagi reportajimizning qo'shtirnoq ichidagi qahramoni ham sodir etgan qilmishlari uchun endi qonun oldida javob berishi kerak. Toshkentda masjidda o'g'irlik qilgan kimsa qo'lga olindi. E'tiborlisi muqaddas dargohda o'zganing telefonini o'margan ushbu yigit avval ham poytaxtimizdagi bir nechta masjidlarda xuddi shunday qing'ir ishlarni amalga oshirgan ekan. Reportajni tomosha qilamiz. Allohu akbar, Allohu akbar. Masjidda shom namoziga azon aytilmoqda. İbadat vaqtiga kechikmaslik uchun shoshib kelayotgan hamyurtlarimiz kiyimlari va sumkalarini o'zlariga qulay joylarda qoldirishadi. Sababi Allohning uyi, fazli maskanda kimdir ularning narsasiga ko'z olaytirmasligiga ishonishadi. Ammo oramizda ba'zi bir insonlar borki, ularga qayerda o'g'irlik qilishning ham farqi yo'qdek. Chilonzor tumanidagi Novza masjidiga kelgan fuqaroning aytishicha, ibodat amalini bajarib chiqqunicha tashqariga osilgan kiyimi ichki cho'ntagidagi telefon apparati yo'qolib qolgan. Men namozga keldim, shoshib, biroz ehtiyotsizlik bilan mana bu tarafga kirdimda, telefonimdagi xolos nazoratsiz kirtgan edim, chiqib ketdim. Shu vaqtda tashqariga chiqdim, nazoratimni qilib chiqsam, kirtganimda telefon yo'qligini bilib qoldim. Keyin Chilonzor tumanida ichki ishlarga ariza yozgandim. Ularga rahmat. Tez kunda, 3 kun ichida o'sha bolani tutib olib kelishdi. Allohdan qo'rqmaydigan banda u ko'chada ham, masjidda ham u bir xil. Ularning tashqi ko'rinishida musulmonchilik. Masjidning kuzatuv kameralari ko'zdan kechirilganda noma'lum shaxsning masjidga kirib namoz o'qimasdan telefonni olib chiqib ketgani ma'lum bo'ldi. Olib borilgan tezkor surishtiruv ishlari davomida ushbu jinoyatni muqaddam sudlangan Doston ismli shaxs sodir etganligi aniqlanib, Chilonzor tuman ichki ishlar organlari moslashtirish boshqarmasi tergov bo'limiga topshirildi. Darvozadan kirdim va kiyim ilgichda turgan ana sportivka ichki cho'nchagidan ko'rsatdi. Ustiga kiyim, o'z kiyimimni ilib va kiyim, uni ichidan telefonini olib, ya'ni o'z kiyimini kiyib chiqib ketgan. Dastlabki surishtiruv natijalariga ko'ra, birgina Chilonzor tumanida 4 ta masjidda o'g'irlikni amalga oshirgan ushbu fuqaroning keyinchalik Yunusobod tumanidagi yana 3 ta masjid, Anorzor jomi masjidi, Yunusobod, Minor jomi masjidlaridagi kuzatuv kameralarida ham o'g'irliklari qayd etib qolingan. Masjidlardagi o'g'irlangan telefonlar esa arzon garovga noma'lum shaxslarga sotib yuborilgan. Zangiota tumaniga sotardim. O'g'irlanganini aytib so'radim. O'sha dokument karobkasi yo'q. Telefon deb sotardim. Qanchadan o'rtacha narxda? Men o'zim 300 ming, 400 ming so'm atrofida. Ana shu holatda ham ba'zi bir odamlarni payg'ambar alayhisalom qaytaradilarki, agar sizlar bilsanglar, o'g'irlangan mol sotilyapti-yu, ana o'sha mol o'g'irlanganligi aniq ravshan bila turib, o'shani arzon-ku degan maqsad bilan olinadigan bo'lsa, o'g'rining holi qanday jazoga ega bo'lsa, o'sha molni arzon deb olayotgan, ya'ni o'g'rilik moli ekanligini bilsa, o'g'irlagan kishi bilan jazosi bo'ladi. Hozirgi kunda tergov bo'limi tomonidan masjidlarda o'g'irlik sodir etgan Doston ismli shaxsga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodining 169-chi moddasi 3-chi qismi A bandi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, unga nisbatan qamoqqa olish tarzidagi ehtiyot chorasi qo'llanilgan. Mana shunday Allohning baytida bir inson xotirjam kelib namoz o'qib, ibodat qilishga kelsa-yu, uni mol mulki tashqarida deylik mashinasida yoki kiyimida ilgaklik holatda qoldi. Mana shu narsalarni o'zini ikki qilib oladiganlar bilib qo'ysinlarki, ana o'sha ikki toifani biri shu. Ular bu dunyoda xor bo'ladi, oxiratda do'zax ahlidan.
Hozirda ushbu shaxsning mazkur turdagi 15 ga yaqin jinoyatlarga aloqadorligi ham tekshirilmoqda. Poytaxtdagi boshqa masjidlarda ham bu kabi jinoyatlar kuzatilgan bo'lsa-da, bu haqda ichki ishlar organlariga murojaat qilmaganlar ham borligi ehtimoldan xoli emas. Agar da siz ushbu fuqarodan jabr ko'rgan bo'lsangiz, 102 raqami yoki yaqin oradagi ichki ishlar organlariga xabar berishingizni so'raymiz.